Alaykum hammaga. Kamerangizni yaqinroq olib keling bunda. Hozir biz beradigan ma'lumotimiz 905, 906 Magical haqida. Ko'pchilik kommentariyada yozyapti. 905 ga bering, 906 ga bering. Xo'p, 905 bilan 906 ni farqi korpusida xolos. Hamma yo'g'i bir xil bo'ladi. Shuning uchun biz 906 ni oldik. Bu ham ishlaydi-yu. Xo'p, ko'rsatadigan narsamiz. Qarang, bir qulflaydi, ikki ochadi. O'zi rasmiga ko'rsatib qo'ygan, buni hamma biladi o'zi. Xo'p, bir bilan ikkini qarab turing. Birdaniga bitta bosamiz, без звук qiladi. Siren off dedik. Bir qulflaydi, ikki ochadi. O'zi rasmiga ko'rsatib qo'ygan, buni hamma biladi o'zi. Xo'p, bir bilan ikkini qarab turing. Birdaniga bitta bosamiz, без звук qiladi. Siren off dedik, ko'rdingizmi? Bosamiz, ochamiz. Xo'p, bir bilan ikkini yana bosamiz, звуковой bo'ladi. Xo'p, 2 bilan 3, ochiq bilan kapot qo'shib turib birdaniga bosamiz. PSV yonadi. Пассивный постановка. Mashinadan tushishingizga avtomatik qulflab qo'yadi bu. Qaytib kelib turib, bosadiganni, ochadiganni bosib ochib oladi. Bilan ikkini qarab turing. Birdaniga bitta bosamiz, без звук qiladi. Siren off dedi, ko'rdingizmi? Bosamiz, ochamiz. Xo'p, bir bilan ikkini yana bosamiz, звуковой bo'ladi. Xo'p, 2 bilan 3, ochiq bilan kapot qo'shib turib birdaniga bosamiz. PSV yonadi. Пассивный постановка. Mashinadan tushishingizga avtomatik qulflab qo'yadi bu. Qaytib kelib turib, bosadiganni, ochadiganni bosib ochib olasiz. Xo'p, bu ko'p holatda akalarimizda yonib qoladi. Pult ichida qolib ketsa, ko'p holatda qulflanib qoladi. Buni